shuni ta'kidlash kerakki ayol kishi taom ichimlik libos va shu kabi boshqa moddiy narsalarga ehtiyojmand bo'lgani singari shirin so'zga chiroyli tabassumga go'zal muomalaga va mehrga muhtojdir məhəqə u qalbini zavqlantiradigan g'amni ketkazib hayotni saodatli qiladigan yoqimli hazil mutoyibaga ham ba'zi moddiy ta'minotlardan ko'ra ko'proq ehtiyoj sezadi mana bugun e, hayotdan shu misollarni biz ko'rib xulosa qilamiz uy alhamdulillah zo'r keragidan ortiq uy ta'minoti ham manshualloh darajasida de. lekin ayol xiyonat qilyapti eriga o'sha uydan norozi chiqib ketyapti ayol zotini bilasiz zo'r qasrda yashasa taqinchoqlari bo'lsa kerak bo'lsa bugungi tilda o'zini moshinasi bo'lsa ha puli bo'lsa kistasida yegani oldida yemagani ortida bo'lsa ayolda shunaqa tabiat bor lekin bugun hayotda unaqa emas hamma narsa bo'sa bo'lib turib erga xiyonat qilayotgan ayollarni eshityapmiz ko'ryapmiz xulosa qilasizda o'rganasiz ichiga kirasiz nima bo'ldi desa erdan ayolga umuman e'tibor yo'q u bechora er dunyo topib shularni xursand qilay deb na ayolga chiroyli munosabatni qiladi na kuladi na bir xursand qiladi na bir o'zi olib yuradi va hokazoda endi yo'q u narsa demak ba'zida qorinni to'q bo'lishidan ko'ra mehr ustunroq turadi ana shu ma'noda sizu biz mo'min musulmonlar ibrat o'laroq ayollarimizni mana shu masalalarni ham esdan chiqarib qo'ymaylik to'g'ri biz oilada jiddiy bo'lishimiz kerak ha deb hiring hiring qilvurmasligimiz kerak to'g'ri lekin bu degani umuman jiddiy bo'lib olib boshini oladigan odam jallod bo'lib qolmasligimiz kerakda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu borada bizga namunalar mana sizlarga misol keltiraman oysha roziyallohu anho onamiz rasulhayollaridan birlari erkalab oyisha demas de, ekanlarida ayish deranar oyishani qisqartirib o'zbeklarda ism ko'p shu ismlardan biri sizni ayolingizga qo'yilgan ana shu ismni buzib buzibyubormaydigan darajada qilib erkalash bormi bizda bolam bor bolajonim bor to'g'rimi o'g'lim bor o'g'ilcham bor qiz bor qizcham bor katta bo'lganda ham ota yoshi kottarib ketaveradi qiziga nisbatan turmaydiku bola katta bo'lsa ota ham yoshi kottarib ketaveradi bu mani qizalog'im desangiz ana i o'ttizga kirsa ham qirqqa kirsa ham xursand bo'lib ketadi qizingiz chunki bu so'zda insonni kayfiyatini ko'tarib yboradigan darajadagi bir sehr bor payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oysha onamizga e oyisha derkanlar yoki bo'lmasa bu bir kuni ikkallari suhbat qurib o'tiruvdilar ey oyisha dedilar sani xursand bo'lishingni ham bilaman xafa bo'lishingni ham bilaman manga nisbatan dedilar qandoq qilib bilasiz ye rasulalloh devdilar agar dunyo ishida de, din dinda emas dinda yuzda yuz itoat qilingan yuz dinda xatosi aytilinsa qabul qilingan erim mani namoz o'qidi deb urishmagan enim manga ro'za tutyapsan deb buyuryapti deb urishmagan dunyoviy hmm. ishda işte. bo'ladi er xotin o'rtasida hammamizda bor hammamizni oilamizda bor buni noto'g'ri qilibsan buni o'qibsan buni kechiktiribsan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki oyisha sen mandan g'azablanganingni ham bilaman xursand bo'lganingni ham bilaman qanday qilib yo rasululloh dedilar agar g'azabing kelsa mandan g'azablansang xafa bo'lsang la va robbi ibrohim deysan agar mendan xursand bo'lsang la va robbi muhammad deysan o'zbekcha qilib aytganda jahllari chiqib tursalar bir narsani gapirsalar ibrohimni robbisiga qasam ichaman deb aytar ekanlar xursand bo'lsalar muhammadning robbisiga qasam ichaman derkalar shundan bilib olar ekanlar xafa bo'lgandan keyin ismingizni aytmayman deganida de bu shundan bilib olaman dedilar san g'azab qilsang mani aytmaysan ibrohim alayhissalomni aytasan ibrohimning robbisiga qasam ya rasuulloh deysan agar xursand bo'lib tursang muhammadning robbisiga qasam deysan man shundan bilib olaman debdilar oysha onamiz aytgan ekanlarki ya rasululloh agar shu holatim sizni xafa qilsa ikkinchi marta shu Bu gapni aytmayman bo'ldi bugun robbimga qasam e deyman boshqani ismini olmayman deb tabassum bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga e javob qilgan ekanlar nima demoqchiman demak payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oilasida dunyoviy masalalarda ba'zida ayol ko'ngliga ko'tara olmaydigan bir holat bo'lgan bo'lishi mumkin illo dinda bo'lmagan diniy masalada payg'ambar o'laroq nimani aytgan bo'lsalar hamma onalarimiz qilgan hamma sahobalar itoat qilgan lekin ba'zi bir juziy dunyoviy masalalarda bo'lishi mumkin kelishmovchilik bu bor narsa demak rasulullohdek zot mana shundoq onalarimizga nisbatan chiroyli muomalada bo'lganlar